Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Barchangiz sog'liq salomatlik tilagan holda navbatdagi brifingimizni boshlaymiz. Ma'lumki, 17-iyun kuni har yili Butunjahon cho'llanish va qurg'oqchilikka qarshi kurash kuni sifatida nishonlanadi. Bu sana Birlashgan Millatlar Tashkilotining cho'llanishga qarshi kurashish konvensiyasi 1994-yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotining atrof muhitni muhofaza qilish konvensiyasida qabul qilingan bo'lib, bu 3 konvensiyaning biridir. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, qurg'oqchilik ekinlarning hosildorligini yo'qolishi, o'rmon yong'inlari va suv tanqisligi natijasida insonlar hayotining barbod bo'lishi nuqtai nazaridan eng dahshatli tabiiy ofatlardan biridir. Yerning tanazzulga uchrashi va iqlim o'zgarishi natijasida kuchaygan qurg'oqchilik tez-tez va shiddatli bo'lib bormoqda. Bu 2000-yilga nisbatan 29% ko'p, har yili 55 million kishiga ta'sir qiladi. 2050-yilga borib, qurg'oqchilik dunyo aholisining 4/3 qismiga ta'sir qilishi mumkinligi taxmin qilinmoqda. Bu global va dolzarb muammodir. Hozirgi kunda O'zbekistonning 70% yoki 31.4 million gektar yeri qurg'oqchilik maydonlardan iborat bo'lib, ular asosan tabiiy sho'rlangan ko'chma barxan qumliklar va qumliklardan iborat cho'l hamda issiq garamsel shamollari ta'siridagi hududlardan iboratdir. Orol dengizi suv sathining qurishi tufayli O'zbekistonda yana qo'shimcha 3 million gektardan ortiq maydonda orol qum paydo bo'lmoqda. Natijada ushbu regionda ekologik muhit yomonlashib, cho'llanish jarayonlarida yanada kuchaydi va ko'plab ijtimoiy muammolarni yuzaga keltirdi. Birgina Orol bo'yi mintaqasida joylashgan Qoraqalpog'iston Respublikasi, Buxoro, Navoiy va Xorazm viloyatlarida 2000-2018 yillar davomida 8 million gektardan ortiq yer maydonlari turli darajada sho'rlandi va 1 million gektar yer maydonlari esa eroziya holatlari kuzatildi. Bu esa ushbu regionning 96% hududini tashkil etadi. Cho'llanish ta'sirida ushbu region hududlarida yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi ekinlarining hosildorligi qariyb 40-45% gacha kamayib ketdi. Respublikamizda cho'llanish va qurg'oqchilikka qarshi kurashish ishlarining tizimli tashkil etish maqsadida O'zbekiston Respublikasi O'rmon xo'jaligi Davlat qo'mitasi tomonidan 2019-2023 yillarga mo'ljallangan yo'l xaritasi ishlab chiqilgan. Qo'mita tomonidan mazkur muammo yuzasidan bir qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu masalalar bo'yicha qilingan ishlar juda ko'p. Tashkil etilayotgan tadbirlar o'tkazishdan maqsad cho'llanish va qurg'oqchilikka qarshi kurashish bo'yicha innovatsion loyihalarni ishlab chiqarishga keng tatbiq etish, mahalliy aholini cho'llanish va qurg'oqchilikka qarshi kurashish bo'yicha xabardorligini oshirish, yerlardan barqaror foydalanishni tashkil etishdir. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.